Xudoyi hech narsa demadi. Istamaygina shayxining qo'lini qo'yib yubordi. Yetim qolgan boladek qaddini bukdi. Boshi egildi. Ortiga o'girilib bir ikki qadam tashladi. So'ngra yana qaytib Uftodaning qo'llaridan takror o'pdi. So'ng o'girilib ortiga qaramay yo'lga ravona bo'ldi. Darhaqiqat, mening qo'l oyog'im singandek edi. Xudoyi meni o'ldirmagan, balki o'lgandan ham battar qilgan edi. O'zimni unga tinglattira olmadim. Endi u bilan birga bo'lishni istamay qochmoqchi bo'lyapman. Chunki Xudoyi nafsiga, ya'ni menga azob beryapti. Jonimni og'rityapti. Undan qochib qutula olmayapman. Bu ham yetmagandek qayerga borsa meni ham sudrab olib ketyapti. Endi u mendan emas, men undan qo'rqyapman. Sabri Hisor, 1580-yil. Mahmud Xudoyi. Olguvchi ham sensan, berguvchi ham sensan, bo'ldiruvchi ham sensan. Xudoyining Savri Hisorga kelganiga 6 oy bo'ldi. Xudoyi ustozining o'git va tavsiyalarini ona diyori Savri Hisorda amalga oshirish uchun ahli ayoli, farzandlari va qaynog'asi Ali Chalabiyni ham birga olib keldi. O'zimcha agar Xudoyi ustozi Uftodadan uzoqda bo'lsa, uni osonlik bilan yo'ldan uraman, istagan vasvasamni istaganimda qulog'iga shivirlayman deb o'ylagan edim. Chuchvarani xom sanaganimni keyinroq tushunib yetdim. Mahmud Bursada mendan qochish, meni o'zidan uzoqlashtirish uchun qanday ibodat, qanday amal qilgan bo'lsa, Savri Hisorda o'sha amallarni 2 barobar oshirdi. Kechalari o'qiydigan namozlarning rakatiga rakat, ro'zalariga ro'za qo'shdi. Ibodatlarni yanada ko'paytirdi. Xalqni hidoyat yo'liga boshlash uchun qilgan suhbatlaridan boshqa holatlarda birorta keraksiz so'z ishlatmadi. Lom-lim demay yuraverdi. U mening bir burchakda payt poylab, Uftodadan uzoqligidan foydalanib hujum qilishimni bilib turgandek, ertayu kech ibodat g'amini yedi. Ustozidan har qancha uzoqda bo'lsa ham unga hurmati va muhabbati aslo kamaymadi. Uftodaning xonaqohiga kelgan ilk kunini, shayxidan tinglagan o'gitlarini, unga qilgan xizmatlarini boshqacha eslar, eslagani sari azob chekar, o'sha damlarni qo'msar edi. Ayniqsa Xudoyining qalbidagi Uftodaga bo'lgan sog'inch olovi hech so'nmadi. Kechalari tinmay Uftodaning huzurida kechirgan damlarini sevinch bilan, oh chekish bilan yodiga olardi. Uftodaning darvishlarni to'plab olib qiladigan samimiy suhbatlari qanday yaxshi edi deb eslar. Yana Uftodaning huzurida bo'lib qolishni orzu qilar edi. Masalan, bir kuni Uftoda darvishlarni atrofiga to'plab, nasihat va go'zal suhbatlari bilan ularning qalbiga malham surayotgan edi. Keyin birdan, qani kelinglarchi bolalarim, bahor ayyomidamiz. Qani har biringiz bog'dan menga biror gul chechak olib kelinglarchi, deb qoldi. Darvishlar yosh boladek sevina-sevina chechak to'plashga ketishdi. Xudoyi ham boshqa darvishlar qatori chiqib ketib, bog'da u yoqdan bu yoqqa aylanib yurdi. Biroz vaqt o'tgach, boshqa darvishlar birin-ketin Uftodaning yoniga kirib kelib, qo'llarida chechaklarni unga taqdim qilishdi. Bursaning qanday chiroyli, turfa xil rangli, xushbo'y, iforli gullari bor. Xudoyi boshqa darvishlar olib kelgan gullarni ko'rgach, o'zi keltirgan gulga qarab uyalib ketdi. Chunki u olib kelgan gul allaqachon qurib, sarg'ayib bo'lgan edi. Ammo shunday bo'lsa ham gulni Uftodaga berdi. Uftoda qo'lidagi qurigan gulga qarab Xudoyiga dedi: "Bolam, qara, hamma yangi rango-rang gullar terib kelibdi. Sen nima uchun bu sarg'aygan, qurib, qaqshab ketgan gulni olib kelding?" Xudoyi uyalganidan qizarib, xijolatda qolgan bo'lsa ham ustoziga odob bilan dedi: "Hazratim, qaysi bir gulni uzib olmoqchi bo'lsam, o'z tilida Allohni zikr qilayotganini ko'rdim. Uzib olib ularni Allohning zikridan to'skim kelmadi. Shuning uchun mana shu qurib sarg'aygan chechakni olib keldim. Bu chechak o'lib bo'lgan, zikri ham to'xtagan edi. Xudoyi o'zining bu javobi bilan darvishlarni ham hayron qoldirgan edi o'shanda. Keyinroq shayxi Xudoyi tomonga egilib, uning qulog'iga: "Bolam, hammasidan ham sen olib kelgan chechakni ko'proq sevdim", degan. Xudoyining sevinchdan boshi osmonga yetgan edi. Shundan keyin o'sha kecha qalbida bir ilhom paydo bo'lib, tilida ushbu misralar to'kildi: Bu qanday qo'lu oyoq, bu qanday qo'lu oyoq, bu qanday tilu dudoq, ko'zing och, ibratla boq, dunyo tomoshagoh ekan. Barcha sinovlardan o'tib, ul yagona zotga yetib, ne bor zaydu amrga ketib, affoli qul Olloh ekan, affoli kul Olloh ekan. Xudoyi Savrixsorda mana shularni eslayverar edi. To'g'ri, Xudoyi xalqni hidoyatga boshlayotgan, odamlarga ko'ngil berayotgan, qalblarni zabt etayotgan edi. Ammo uftodaga bo'lgan muhabbati, sog'inchi ichini yondirishda davom etaverdi. Men hammasini sezib bilib turgan edim. Eng qizig'i, o'zim ham uftodani sog'ingan edim. O'zimni boshqara olmas ekanman, qanday qilib Xudoyiga hukmni o'tkazaman? Ochig'i, men Xudoyiga o'xshab boryapman. Xudoyi chiday olmadi. Uftodadan uzoqda uning sog'inchi bilan 6 oygina sabr qildi. Bir kuni Allohdan so'rab duo qildi. Yana tinmay yig'lab chiqdi. G'am anduh, yig'lash Allohni xotirlashga sabab bo'lishini bilar edi. Ustozi uftodani yoniga bormoqchi, xonaqohda qolishiga ijozat bermasa ham, hech bo'lmasa diydorlashib, ko'nglidagi sog'inch olovini pasaytirmoqchi edi. Xudoyi Bursa tomonga otlandi. Ustozining sog'inchiga zo'rg'a 6 oy chiday oldi. Bursaga, uftodaning huzuriga yetib borish uchun shoshilayotgan, ich etini yeyayotgan, diydor uchun sabrsizlanayotgan edi. Xudoyi dunyodagi boshqa hech narsa haqida o'ylamas, ulardan voz kechib, ko'nglini Allohga bergan, uning ishqiga iymon keltirgan edi. Ammo Xudoyining negadir yuragi g'ash edi. Shuning uchun otini tinmay niqtab uchirib keldi. Bursaning bosh darvozasidan kirishi bilan hech qayerda to'xtamay, otini to'g'ri xonaqoh tomonga qarab choptirdi. Uftodaning huzuriga ilm istab kelgan ilk kunidagi kabi hayajonli, o'sha kundagi kabi mahzun edi. Nima uchun bunday edi, o'zi ham bilmas, mening ham xabarim yo'q edi. Xonaqohga ilk bor kelishida yo'lda oti yerga botib qolgan joy bor edi. Hozir ham o'sha yerga yetib keldi-yu, uftodaning eshigida odamlar to'planib turganini ko'rdi. Avvaliga nima bo'lganini tushunmadi, keyin otini tezlatib choptirib ketdi. Xonaqohga yaqinlashganida esa ko'zlari jiqqa yoshga to'lgan darvishlarni ko'rib, yuragi orqaga tortib ketdi. O'zini yo'qotib qo'ydi. Keyin esa bir amallab xonaqoh eshigidan ichkari kirdi. Uftoda turadigan uyning ostonasiga yetganida birdan to'xtadi. Nafas rostladi. Hammasini unutib, bismilloh deb xonaga kirdi. Uftoda to'shakda yotardi. Ko'zlari kirtaygan, yuzi zafarondek sarg'aygan. Darvishlar uftodaning atrofida to'planib olib tinmay yosin o'qishar, duo iltijo qilishardi. Ular ajalning kelishini kutishyapti. Uftoda o'lim to'shagida edi. Xudoyi bu holatni ko'rib gandraklab ketdi. Sal qolsa yiqilib tusha yozdi. Ammo keyin o'zini qo'lga olib, qaddini rostladi. Ustozining boshi tomoniga qadam tashladi. Uftodaning ko'zlariga boqdi. Qo'llaridan tutdi. Nima qilishni bilmay sarosimaga tushib, uning ko'zlariga tikilib qoldi. Sal o'tib uftoda yuzini Xudoyiga burib tabassum qildi. "Xudoyi bolam", dedi u titragan ovoz bilan. "Senmisan?" Xudoyi javob bera olmadi, faqatgina mahzunlik bilan jilmayish orasida bir harakat qildi. "Bolalarim, unutmangki, bu dunyo bo'm-bo'sh bir tushdir. Agar so'rasangiz, kecha dunyoga keldim, bugun esa ko'chib ketyapman, deb javob beraman. Butun umrim bir kun misoli. Allohning huzuriga ketayotganimga shukrlar bo'lsin. Biroq ichimda koshkilarim, qaniydilarim bor. Bu dunyo g'aflat diyori ekan. Qanchadan qancha keraksiz narsalar bilan vaqtni bekor o'tkazib, aslida bilishim kerak bo'lgan narsani ham unutibman. O'lim intiho emas, ibtidodir. Asosiy maqsad bu dunyodan yuzi qora bo'lib ketmaslik. U zotning huzuriga yorug' yuz bilan borishdir. Qaniydi yana bir umr yashasam, yo'limni uning yo'lidan boshqa tomonga burmagan, uning ismidan boshqa hech qanday so'zni aytmagan bo'lar edim. Bu dunyoga aldanib qolmanglar, nafsingizga quloq solmanglar, mening orqamdan aslo yig'lamanglar. Zero bu dunyodan ko'chgan mening jismim xolos. Jism ruhni Allohning huzuriga olib boruvchi markabdir. Shunga ham ega emas ekanmiz, nima uchun asl sohibni unutdik? Shuni esingizdan chiqarmang. Men omonatni egasiga topshirish uchun ketyapman. Shuncha vaqt hayot deb atalmish g'oy qudug'ida yashashga, vaqt kechirishga chidab keldim. Alloh taolo bir marta bo'lsa ham bandam desin deb umrimni fido qildim. Sizga tavsiya qilgan o'gitlarimni avvalo o'zimga berdim. Dunyoga oid bo'lgan o'tkinchi narsalarni, dunyoning o'zini tark qildim. Menlikni tark qildim, tark qilishni ham tark qildim. Orqamda ko'tarib yurgan yuklardan qutuldim. Shuni bildimki, dunyo yelkamdagi og'ir yuk ekan. Bularni anglab yetgach, hammasini ortda qoldirdim. Sizlar ham dunyo yukini aslo yelkangizga ortib olmang. Undan vaqtida qutuling. Mening ortimdan aslo yig'i-sig'i qilmang. Uftoda shunday deb bir necha marta yutindi. Keyin yana Xudoyning ko'zlariga tabassum bilan qaradi. Xudoy, bolam, men sendan mingdan ming roziman. Sening ichingda noyob boylik, javhar bor edi. Ammo usti chang to'zon bilan qoplangan edi. Men ustingdagi changni tozaladim, xolos. Bundan keyin sen ham ko'ngillarning zangini olgin. Hidoyat yo'lidan adashma, nafsingga quloq tutma. Yo'ldoshing Alloh bo'lsagina yo'ling to'g'ri bo'ladi. Tilagim shuki, podshohlar otingning tizginidan tutib seni yetaklasin. Men sendan roziman, sen ham mendan rozi bo'l. Uftoda shunday dedi-yu indamay qoldi. Boshqa gapirmadi. Shu holatda yotaverdi. Uftodaning yonboshida o'tirgan darvish hali ham Yosinni o'qiyapti. Ko'zlari jiqqa yosh. Darvish oxirgi oyatga yetib kelganida Uftodaning yuzida ajib bir tabassum ko'rindi. Lablari bilinar bilinmas qimirladi. So'nggi oyat tugagach ko'zlari yumildi. Uftoda bu dunyodan ko'chgan edi. Jism omonatini egasiga topshirdi. Umr chirog'i so'ndi. Darvishlar nima qilishni bilmay esankirab qolishdi. Ba'zilari bir burchakda bukchayib qolgan, yana kimdir marjon marjon ko'z yosh to'kar, kimdir qo'lini duoga ochib iltijo qilar, yana kimdir ovoz chiqarmay ichida faryod qilar edi. Xudoy ham nima qilarini bilmay serrayganicha qotib qoldi. Lekin aslo yig'lamadi. Men unga yig'la, yig'lasangchi deb pichirlayverdim, chunki shu topda u menga kuchsiz, irodasizdek tuyulgan edi. Lekin u meni aslo tinglamadi. Faqatgina ichida o'zidan kelganmiz, yana o'ziga qaytamiz dedi xolos.